assalomu alaykum chorobaraka kanali obunachilari youtube kuzatuvchilari bugun sotiladigan uchta go'zal ko'chat shvedlarimiz bor o'ta zo'r tozalari bugun eslatib o'tamiz bugun sanamiz uchinchi dekabr hafta kuniga shanba 2022 ming yigirma ikkinchi yil так <tık> videoni oxirigacha kuzatib boringlar video bu. video yoqsa layk like bosib obuna bo'lib qo'ysanglar aynan bizni shved mollar shu chorva e, baraka kanalida chiqadi bemalol mana shu yerdan batafsil videolarni ko'rib tanlab olishinglar mumkin bo'lmasa videoni boshladik videoni oxirigacha kuzatib boring shu mollarni ma'lumotlari yuz foiz hammasi aytiladi navbatdagi mana birinchi sigirimiz uerda sut ichaman degan akalarga tavsiya qilamiz endi buni mana xaltalari ham xaltalarni ham ko'rib turibsiz uyerda xaltalari daxshat yuvoshliklari mana umuman bemalol sog'ilaveradi mana tepishdi işte, işte, uzishdi bilmaydi xaltalar mana o'n besh litr sut bergan fermani moli mana xaltasi mana haligi man. ko'pchilik negativ akalar negativchilar bor buni an shularga mana ko'rsatamin manau ko'tini tagigacha mana dumini tagigacha mana xalta mana mana xaltalari sizlarga qanday ko'rinyapti bilmadim mana xaltalari mana 15 litr sut bergan mol ma ma mama mana kallasini ham ko'rsatyapti pulini arzon aytamiz buni e, 15 million 18 million demaymiz mana kallalari chiroyli toza shved 1 gram aralashmagan shvedni tushunganlar kelib ko'raveradi molni orqalari tapalaq shveddan yerga yaqin mana lekin molni bo'ylari ham o'rtacha tapalaq sut beradigan kichini 1 litr deylik 1 litr bo'ladi 1 litr qaymog'i bor dedi egasi suti 15 litr kami 12 litr. litr mana turgan. mana molni o'ta go'zal 12 million so'm ozgina kami bor vodiy bo'ylab достаvkasi бесплатный bitta xo'jalikni bemalol baqadigan yuvosh mana xaltalarini yana ko'rsataman mana xaltalari o'ta katta yuvoshligi mana birinchisini bolasi ham sog'veradi oyi sakkiz oylik javob sakkiz oyga bir oyda tug'adi bolasini endi e, ana shu lyboy doktorda olib kelib tekshirib olaverasizlar oyiga kirdi mana orqalari ham yayilib qoldi mana orqalari ham yayilgan mana bolasi mana shu bolasi yo uch yo to'rtinchi bolasi mana tishini ham hozir ochib ko'rsatamiz keling tishini ochib bering hozir mana tishini ham ko'rsatib o'tamiz videoni oxirigacha kuzatib boringlar mana tishini o'zim ko'rsataman mana tishi bosmagan sakkizta tishini ko'rgan bo'lsanglar kerak tishi sakkiz kurak bosmagan toza shved bir gram aralashmagan navbatdagi sigirimiz g'unajim mana hali tug'imagan a pulini 12 million so'm kami bor vodiy bo'ylab dastavkasi бесplaтный shu sigirimizni bu tuqqanlarini ham ko'ryapmiz 15-16 million sotilyapti bolasi novoslari, g'unajillari asha 14, 15 sotilyapti bozorda ko'ryapmiz manu sigirimiz bu ham shvet paroda bu bu mana masalan mano svetda bo'lsa bu oqishidan

bo'ylari shu biru o'ttiz biru o'ttiz besh shunaqa chiqsa kerak endi o'lchamadik lekin biru o'ttizdan emas mana unajinda hamma yo'g'i ko'rishinglar mumkin mana u mol bo'lsa ham nihoyatda zo'r mol bo'ladigan bunimizni pulini o'n ikki million desak ham bo'laveradiyu biz arzon sotishimizni ko'pchilik biladi buni pulini akalar 9,5 e, million so'm deymiz ozgina o'tib beramiz kami bor 9,5 million so'm kami bor vodiy bo'ylab dastavkasi достаvкasi platni mana kallalari ham mana oxiga oh, o'xshaydi chiroyli. mol qilaman degan akalarga ko'chati varianti tug'imagan varianti mana nihoyatda zo'r bo'ylari ham ya o'ziga yarashgan birinchi tumsaga nihoyatda zo'r bo'ylari 1.30. endi bular hali yana o'sadi tug'maganligini mana yilinidan ko'rdim mana mollarni sifati o'ta udar pullari o'ta arzon mana bu mollarni bozordan topish ham o'zi bir qiyin e, masala mana qiziqqanlarga pulini to'qqiz yarim million so'm kami bor vodiy bo'ylab доставkasi бесплатный nihoyatda yuvosh ba'zigi bir g'unajillar qiliqlari bo'ladi mana mana men izaqroqdan olay mana o'ta yuvosh telefonni ushlab turmang yuvishliginni ko'rsatay mana nihoyatda chap o'ng nima edi mana mana hunda ushlab turgin mana shu 'unajinni yuvoshligini ko'rsatay mana mana shunday kelib us nihoyatda yuvosh umuman chap o'ng orqa man orqalaridan ham ushlaerai endi yana bitta kuchligimiz bor qirg'izni zo'ri o'ta zo'ri sipati ham yoryboraman degani mana bo'ylari ham katta biru o'ttiz keladi bir o'ttizdan ham oshiq -so bo'lsa kerak nihoyatda zo'r ha g'unajinimizni oyi yetti oylik olti yarim yetti oylik chiqdi g'unajinimiz to'qqiz yarim million kami bor degani mana mol qilaman degan akalar o'ta zo'ri mana qirg'izni nihoyatda kuchligi bunibiz ham tekshirdik yetti oylik bo'g'oz chiqdi yetti oylik ta, 10 ta sut bergan ekan mana mol nihoyatda zo'r pulini arzon aytamiz 11 million so'm ozgina kami bor o'tib beramiz mana 2 oy baib qo'ysangiz mana shu molni mana yana bola sigiro bo'ladi buni tuqqanlarni 12 ikki millionga ham bermaydi ozgina 2 oy sabr endi 15 kun tuda suda bo'lishi mumkin bo'g'ozligi. mana molni вщем raсотаsi qirg'iz paroda yuvoshligi o'ta yuvosh mana buni ham ko'rsataman mana unaqa tepadigan usadigan mollar chiqarmaymiz biz bizda faqat mana yuvosh mana olma sutini tex mana qaymaq bo'lib qolibdi mana to'ralasi ham ishlaydi mana mana to'ralasi ham mana sog'ini ishlaydi mana mana moldi nihoyatda mana 11 bir million so'm ozgina kami bor Orzon aytyapmiz akalar qimmat aytish yo'q mana molni ham sifati o'tda uda yoryboraman degan joyiga endi ko'p maqtamaylik mana shu mol mana 7 oylik bo'g'oz 7 oylik bo'g'oz 11 bir million so'm kami bor mana molni arqalari ham 4 to'rtburchak kvadrat endi qolganlarga nisbatan arzon aytyapmiz deyapman de chunki boshqa anaqalarda ham ko'ryapmiz 25 million 22 million baho aytishyapti bizda unaqa narsa yo'q mana g'unajinimiz 7 oylik 6,5 yarim oylik bo'g'oz mana 9,5 million so'm kami Mana <laughs> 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 Bunacın, mol qilaman deganlarga o'ta zo'r variant yani. mana bu molimiz endi bu sut qaymoq berish berish bo'yicha bu rekordchi bu bu mollarni baqqan odamlar biladi tapalaq shvedlar deydi yerga yaqin bo'ladi idishi yani, ham solganda dot dod degizir yuboradi mana yelinlari yani, ham o'ta daxshat mana xaltasi o'zi aytib turibdi buni mol baqqan tushunadi mol baqmagan tushunmaydi mana xalta mana halbirab yotibdi bunimiz 12 ikki million so'm kami bor qiziqinglar adresimizni aytamiz andijon viloyati marhamat tumanida shu mollar 7. maktab yonida nomerimiz 90 205 21 28. yigirma bir yigirma sakkiz telefonimiz yigirma to'rt soat yoniq bemalol telefon qilaverasizlar